Ya akalar, metan balonni ko'ryapsizlar, eski skoch balonni. Buni ishlatganlar yaxshi biladi, kami 20 yil 30 yil xizmat qiladi. Chunki bu ichi juda qalin bo'ladi. Endi xuddi shu mahsulotda namanganlik ixtirochi akalarimiz o'n qarang nima ixtiro qilib qo'yibdi. Shuni eng qalin joyini shuni kesib olishyapti ekan. Ikkita chekkasini kesib olib turib, buni qorni qismiga ishlatishyapti. Nimani qorni qismiga desa qarang, shu drabilkani qorniga ishlatib olishyapti ekan. Ham qalin bo'lar ekan, 2 million 3 million oylikka ishlaydigan xalq ham olsin drabilka. 1 million 700 ming so'm bo'lib ketdi. Rezinkalarni chiroyli qilib mana shunaqa o'rab berishyapti ekan. Bu maqavoyi 28 ta hamda 24 ta tishli bo'lar ekan. Xolasiz misli, xolasiz alyumin motorligi bo'lar ekan. Toklarni ko'rsatib turadigan avtomatlari bo'lar ekan. Namangan bo'ylab dastavka bepul. Mini zavodiga kelganmiz. Bilasizlar, Namangan ikkinchi Xitoyda bekorga aytishmaydi. Pastda nomerlarni qoldirdik. 1 million 700 ming so'mdan 2 million 200 ming so'mgacha eng arzon drabilkalarda optim joyga kelganmiz. Bu videoda chorvador tanishlarga jo'natib bitta-bittadan like bosib qo'yasizlar.